Oxirgi masala, hurmatli prezident, o'ziz aytdingiz, mana shu mahalliy sanoat bo'yicha 1,5 oy oldim bizga mana shu og'ir atletika bo'yicha Tokioda oltin oldik. Bizga hisoblaganda 420 kilo tosh ko'tarib, birinchi o'rinni egallab, yangi rekord Akbar Jo'rayev. Tabriklayman hammalaringizni. Bu juda katta bizga, bu bizga kuch qudrat mana shu 30 yilligimizga, yangi O'zbekistonga bu juda katta narsa. Men juda buni kutdim.